Автоскидкада нереальный arzon bahoda, hech yerda bo'lmagan bahoda, do'stlar. Bir Sparkning pulina, ko'naroq Sparkning pulina, do'stlar, Malibu 1 qo'yib beramiz. Malibu 1, 2013 yil mashin, mexanika коробка, lyukli varianti, do'stlar. Mashinada metan bor, 170 ming пробег da. Salonlar чехол, полик lar to'shalgan, ko'rsanglar bo'ladi. Salonlar ham аккуратный. Mashin motor ходовой da umuman ish yo'q, mashin четкий состояние da. Bu mashinani, do'stlar, 95 million so'm bo'lsa, shtirg'a сразу berib beramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 95 million bilan shu mashina minib ketsanglar bo'ladi. Bir Nexia Sparkdan o'lsa o'lsa ortiq. Bu mashinani bilganlar biladi, chiqqan vaqtlar 33 ming dollardan talashib olingan mashinalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 95 da olib kelasizlar, shu mashinani berib beramiz.